Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanali obunachilari. Sizlarni bugun do'konimiz bilan tanishtirib o'taman. Stol ustiga qo'yadigan postavkalarimiz bor. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Piyondan yasalgan, xohlasangiz atirgulliklarimiz ham bor, tayyor. Mana bu atirgullarimizdan bor. Xohlasangiz uyda burchagi uchun mana bunaqa yangi sakura gullarimizdan bor. Bularni agar xohlasangiz bahor gulini bandlari bilan ham sotiladi. Atirgullarimiz bor, liliyalarimiz bor, atirgullarimiz bor, 9 shoxlisi bu. Sifati eng zo'ri. 5 xil rangi bor buni. Ranglari mana ko'rishingiz mumkin. Piyon buketlarimiz bor. 9 shoxli piyon bu. Mayda piyonlarimiz bor. Bular 10 000 so'mdan vetkasi. Juda chiroyli. Fiyalka gullarimiz ham bor. Ranglari bilan. Vazalar отдельно sotiladi. Bu tayyor yasalgan varianti xohlasangiz. Katta vazalarimizdan bor, stoykalarimiz. Bular to'yxona uchun, uylar uchun juda chiroyli. Idishlarimiz bor. Vazani gullari отдельно sotiladi. Xohlasangiz vazalari ham bor. Mana bulardan. Do'konimiz ochiq. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Dastlabki xizmatlarimiz ham bor. Magnoliya.